Listlari российский uchli listlar bo'ladi. Bizda 3 плюсовой, минусовой bo'lmaydi, toza 3 bo'ladi, do'stlar. Hamda kinoblok qoliplarimiz обычный sini. Buni bilgan biladi, do'stlar, обычный qolipni ko'rib turganingizdek. Qo'yingki, bu ham komplekt holatda. 3 ta qolip, пеногенератор, раствор bochka, лоток i, tumbasi, kompressori, mikseri, пена si, pulsator shlankasi ichida bo'ladi, do'stlar. Ko'rib turganingizdek. Hamda yangi endi uka uyni qurib oldik, fasadchi degan akalarimizga fasadga ko'rib turganingizdek termo fanerlarimiz. Xohlagan akamizga termo fanerlardan chiqarib beramiz. Xohlagan akamizga biznes qilaman desa, stanogini bor, do'stlar, stanogini tayyorlab beramiz. Ko'rib turganingizdek. Hamda mana endi qish kelyapti deb yo'talib turgan akalarimizga котёл larimiz. Ko'rib turganingizdek 150-200 kvadratga yetadigan котёл larimiz hamda эконом pechkalarimiz. Aqlli pechkalar, do'stlar. 5 kilo bilan uyni 5 soat issiq ushlab turadi. Narxlarni ham tanishtirib o'taveraman, do'stlar. 1 million so'm aqlli pechkamiz. 6,5 million so'm котёл imiz 200 kvadratga isitadi. Termofanerimiz установка komplekti, do'stlar. 900 dollar O'zbekiston bo'ylab доставка. Пеноблок qolipimizni обычный si, do'stlar, ko'rib turganingizdek 850 dollar O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Yevro qolipimiz 900 dollar O'zbekiston bo'ylab доставка, установка si bor. Uchtasi birda, ko'rib turganingizdek har doimgidek. Narxini ham yengil qilib beramiz, do'stlar. 2000, 2,5 ming sotilayotganda super aksiya qilib yubordi. 1,5 ming dollarga O'zbekiston bo'ylab доставка, установка si bor. Hamda газоблок katta stanoklar, do'stlar. Komplekt holatda. Aksiya, akalar. Shuni chiqadi, mana shu akam kanalidan chiqdim desa, 1,5 ming dollarga доставка, установка si bilan O'zbekiston bo'ylab. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamidan aloqaga chiqaverasizlar. Usta akalarimizdan респект. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.